Assalomu alaykum. Bugun mana Sergeliga keldik. O'techkiga chaqirishuvdi. Mana shu podvaldan. Yo, endi hozir tushayotgan ekan. tushadi ozgina. Mana shu ko'rib turganingizdek suv yig'ilayotgan ekan shu yerda. Mana shu suv chiqyapti. Qattiqligini bilish olmagan. Mana огородga burchagidan Yashil ko'ramiz. Yashil rang qilib. Ali. Hozir suv bor turbadan ketmayapti. Yo'q, kanalizatsiyani ko'rdik, yo'q. Ama gazon bor, gazonni oldi. O'sha yerda hozir bitta shlangni qo'ydik, 2 minutlarda suv chiqdi hozir ichkaridan. Hozir endi gazonni olib rang bilan aniqlayapti, qani ichkaridan rang bilan chiqadimi yo'qmi? Nimani? Gazon nima? O'zi Lekin yashil rang chiqmadi. Значит, bu o'sha gazondan deb o'ylayotgandik, o'tdan emas ekan. Mana kuxnyadan kanalizatsiyaga taxmin qildik, kanalizatsiyani qilganmiz. ochish kerak yoki qizil rang chiqish boshlayapti. Sekin qizaryapti suv mana bu yerda. kanalizatsiya to'lib qolganda Kanalizatsiyadan bo'ldi. Kanalizatsiyani ochib topshirdi.